olmuyor ben buraya yapsam. İlerleyemeyim burada ama. Abi bitti lan yoba da. Ne uzun sen kıyasını olmuyor ama. Merkez davran sütlen yiyen mi? Yok yok olur mu? Çünkü merkez davran sütlen yiyen odan mı güçten derseniz işte, de beni ki maske koyuyor oran. Hani evde uçanda menge şahdolu bitti maske geldi. Kraliyene kıbirgin bunge. Koy böyle doğuklar olup gitmezsin durdum. Oda şimdi bitti arıza çıkıyordu. Oda arıza çok gelemez. Benge narkotik satış taklif kıldı dedi. O da adamı sengiz bitki bitmeleri ortası. Yoksa kılırın da makamaya işin bolu yatıştı şimdi. Dalmayıp aşağıda bir bitim olsun geldi. Ben yapırdım böyle. Roşin kostadı. Bu yine kılırsa. Ben tepemde kuda var. Ben kuda geçiyorum. Ondan aldın gülen yapıp kuda geçiyorum. Yok. 100% Mana qadrli Repower kuzatuvchilar, mana o'zingiz eshitdingiz, bu ovoz Bo'ka tumani ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i birinchi o'rinbosarining ovozi bo'ladi. Bu inson o'z niyatiga yetdi. Qadrli Repower kuzatuvchilari, bu videoga e'tibor berib, maksimal like bosib tarqatishingizni iltimos qilaman, chunki bu odamning o'rnida sizni yaqiningiz bo'lishi mumkin edi yoki bo'lishi mumkin. Shuning uchun maksimal like bosib tarqatib, bu videoni kerakli joyga yetkazamiz va tizimdagi mana shunaqa saviyasiz, bilimsiz mana shunaqa xodimlarni tozalab tashlashlari uchun zamin yaratishga sizlardan iltimos qilib qolaman. Men nimaga bu gapni aytaman? O'zingiz eshitdingiz, men senga ariza chop kelaman, menga sotdi deb aytadi. Shu bilan men seni tiqib qo'yaman deb o'zi aytgan, o'zi og'zi bilan aytgan. Bo'ka tuman ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ini o'rinbosari. Undan tashqari insonga aytib bo'lmaydigan gaplar bilan tahqirlab, juda yomon gaplar bilan so'kib tashlagan. Buni o'zingiz eshitdingiz. Mana bugun o'sha insonni bugun olib borib protsessual tartibda ushlab, tosh turmaga qamab qo'yishdi. Bu bo'yicha biz iltimos qilib qolamizki, Shuhrat degani o'sha fuqaro Shuhratiga murojaat qiluvdilar, bizga meni pastava qilishdi, uyushtirishdi, uyimga narkotik qo'yib, meni tuhmat qilishyapti, meni isboti deb bizga mana shu audio yozuvlarni taqdim etgandilar. Biz video chiqarganimizdan keyin oradan 3 kun o'tib, bugun ularni protsessual tartibda ushlab, toshirmaga qamab qo'yishdi. Buni ortidan bizga ularni qarindoshlari yig'lab dod faryod qilib, biz prezidentga boramiz, biz plakatlar ko'tarib prezidentni yoniga boramiz deb bizga yig'lab yana murojaat qilishdi. Biz iltimos qilib qolamizki, yuqori turuvchi organlardan bu xodimga nisbatan xizmat tekshiruvi tayinlab, huquqiy baho berishlarimiz iltimos qilib qolamiz. Ular aytishotki, qarindoshlari nima endi ichki ishlarga prokuraturaga kirib, mana shunaqa telefonlarni topshirib, hamma narsani topshirib kirganimizdan keyin ular xolagan gapini gapiradi. Xolagancha bizga gapiradi, xolagancha so'kadi, xolagancha ayblov qo'yadi. Nimaga bu shaffof emas? Ya'ni o'sha tergov xonalarida yoki fuqaroni surishtiruv xonalarida video yoki audio kamerani ostida qilmaydi. Nimaga ular kirgandan keyin xolagan ishini qiladi, bularni nazorat qiladigan odam yo'qmi deb bizga murojaat qilishdi. Biz iltimos qilib qolamiz bu holatga e'tibor qaratib huquqiy baho berishlarini. Rostdan ham ichki ishlar organiga, prokuraturaga hamma kirishdan oldin telefonlar topshiriladi, hamma narsa topshiriladi-da kirgandan keyin uni o'rinbosarlari, tergovchilar xohlagan gapini gapiradi. Mana bitta misol. U yerda na kamera bor, na boshqa narsa bor. Menimcha yo'q deb o'ylayman. Agar kamera yoki ovoz yozuv moslamalari bo'lsa, ichki ishlar rahbarini birinchi o'rinbosari kirib, mana shunaqa yomon gaplar bilan so'kib, suniy, men seni qamataman, men senga ariza chop kelaman, menga sotdi deb aytadi deb shunaqa gaplar gapira olaydimi? Yo'q menimcha. Bu videoda o'zingizlarning shaxsiy fikrlaringizni kommentariyada yozinglar. Bizga o'zi 90% kelib tushadigan murojaatlarni asosan ichki ishlar va sud tizimidan kelib tushadi. Mana ichki ishlardan bu kelib tushayotgan murojaatlarni bu bittasi bu.